bola lekin sen mening g'ussam o'zing, mening armonim seni osmonimga olib ket. Mana bu doktorga turganman. Voy sen nasiba chalib Yo'qdir jonim. Voy. Ketib haydolmasam netaman. Ketib haydolmasam netaman. Bittasini ham qarindosh urug' kelmadi. Quruq non yeb o'tiribman. Voy. Tug'dimmi? Mamasho, tabriklayman. Farzandli bo'ldingiz. Kim aytdi? Tabiat duosiga. Shavkat uni bu yog'ingiz qizuvdek tug'dirmadilar-yu. Keserva qildik. Voy bile. Erim endi o'ldiradi. Jo'rakova. Siz atay qilasizmi-yo, bilmasdan qilasizmi? U ovozi-ku mayli uni. Uni qizini nima qilamiz, ha? Voy opa, men tezroq palataga olib chiqing. Uxla olmayapman. Voy. Olib ketdi. Dardingiz rost cho'zildi-ya. Tezlashtirib olaymi dardingizni? Yaxshi bo'ladi. Yuring-da bu yoqqa. Erimmi? Bilmasam. Siz bugun tug'asiz. Voy. Adasi? Kim bu? Siz kimsiz? Men oltita tug'ib bergan xotinaman. Ha? Men kimman? Svol. Garama. Meni ham yegim kelyapti. Voy siz yana qo'ya qoling. Ichingiz bo'shamasin oldin. Shavkatovna, reanimatsiya xonasida nima yeb o'tiribsiz? Voqadan tushonkasini yeyapman. Rosa mazali. Ha, sizga kuchanish mumkinmi, Shavkatovna? Yo'q, menga mumkin ekan. Erim aytdilar. Qarang, mana yengilgina qo'rqadammi? Tovuq go'shtlisi bor, mol go'shtlisi bor, qo'y go'shtlisi bor. Ammo mol tilida tushonka yeyapman. Bunisi sizga berib yuborishdi. Shavkatovna, faqat osozdan yeymiz. Xo'p. Iya, o'zingiz keldingizmi? Aytdim-ku bugun tug'asiz deb. Tushonka yeysizmi? Shavkat uni bugun sizga ruxsat beramiz. Eringizdan suyunchini kattasini o'zim olaman. Qizim, Shirina. Adasi. Bachamdan aylan. Bu ko'rmonasini beraylik, kim tug'dirdi buni? Mulla aka, men o'zim tug'dirdim. Siz nega? Siz tug'dirdingiz. O'z qo'llarim bilan. Siz tug'dirdingiz. Oilaliksan. I'm in a sexy Babylon.